Selamünaleyküm aziz kanalımız abunəçiləri. Mənə bir gün International Experience kampaniyasını jabrlanuvchilar yığılğan mana Mustaqillik maydoni yonida mana hammamiz oturupmiz. Quruq gap bilan çekilendi degan fikirdamiz, to'g'risi. Endi yana kutib o'tiribmiz. Endi vazirlikni vazirni ko'rmoqchi edik. Bunga yo'l qo'yishmayapti. Vazir yo'q. İlacı yok diyeceğim. Her hal vilayetlerden kegen, Anjon vilayeti, Samarkand vilayeti, Farg'ona vilayeti, barcha barcha vohadan kegen, mana shu jabrlanuvchilar kegen, bu yerda shahar sudi turibdi mana, barcha barcha mas'ul xodimlar turibdi, lekin quruq gap bo'lyapti. Quruq gapga her doim ishonib ketayotgandik, endi bu sefer kuru gapga aldanishni xohlamaymiz. Yana yo'l kerak qilib kelishni xohlamaymiz. Shuning uchun mana kutib o'tiribmiz. Ularniki mol-mulki bor, mashinasi bordir, boshqa bor. Bu narxlarda patsenka qilib, auksionga sotiladi. Ya'ni depozitga pul tushadi. Yana o'sha pul intazamlanadi. Shu 1,5 yil. Yo'q, o'sha yetmasachi degan savol. U 1,5 yilgacha vaqt berilgan. To'lamasa bo'ldi, u ham ketadi o'sha. Oyma-oy nima qilasiz, ha? Bu ham qamalib ketsa-chi, keyin nima bo'ladi? $500 4000 dollargacha, 6000 4000 6000 dollargacha pul olingan. Chet elda ish qilib boraman deb. Jami hozir jabrlanganlar soni mana birinchi jinoyatchi bo'yicha 73 nafar jabrlanuvchi shaxs bo'lsa, hozirgi ajratilib tergov harakatlari olib borilayotgan jinoyat 50tadan oshuv shaxslarimizga, fuqarolarimizga fuqarolar jabrlanuvchi deb e'tirof etib bo'lingan. Bu shu moddiy zarar miqdori har bir shaxsga olingan berilgan pulidan kelishni hisoblaydi. Ushbu xatti-harakatlar pandemiya paytiga bizdan bog'lashimizdan noto'g'ri, pandemiyadan oldingi holatda bo'lib, pandemiyadan bir yilga yaqin muddatda faoliyat olib borishga fuqarolar ketolmay muammolar yuzaga kelgandan keyin fuqarolar tomonidan muhofaza qiluvchi organlarga murojaat berilgandan so'ng jinoyatchilar bo'yicha tergov harakatlari boshlanib, ayblanuvchi shaxslarimiz qamoqqa olinishga chorasi qo'llanib, dastlabki tergov harakatlari. Kelishuvga ko'ra, masalan, jo'natgan mijozlari bor. Endi qiynalib yuribdilar. Endi jo'natgan odamlar. Yo, ikkita uchta bor, ular ham qiynalib yuribdi. Aniqlangan jinoyatchi doirasida ular oila a'zolari bilan gaplashilgan. Ish topolmay qiynalgan. Gaplashilganda ariza berishdan bosh tortgan holat bo'lgan. Toshkent shahar ichki bosh boshqarmasi, tergov boshqarmasi bo'lim boshlig'i.